Aka Harmang, Ha, bor ol bolam, keldingmi? Dim o'ylanib o'tiribsiz. Ey, shu telefona kelsang o'ylantiradi o'n. Hayronman. Bizlar bug'doyni izini yenglashtirib, halak bir yerda pivo beram o'tirilibmish. Ularniki to'g'rimi, bizlarniki to'g'rimi tushunmay qoldim. Ya shunday zamon geldimi? Shunday zamon geldimi degan bir she'r ham yozdim o'tirib. Isa. Pivo bayrami o'tdi. Navbat aroq bazmga. Vin zavod egalari kelsin xalqqa ta'zimga. Shunday zamon keldimi? Cin çıkar şişelerini tersinler katar katar. Kimdir gramlab quysin, kimdir litrlab atar. Shunday zamon keldimi? Bir tomonda tadbirkor zakuska bayram qilsin. Qo'lin tutmang hech kimni, kim qancha sig'sa ursin. Shunday zamon keldimi? Shoirlar she'rlar aytsin, sahna artistga to'lsin, ko'zin boylab ho'plamay ichish konkursi bo'lsin. Shunday zamon keldimi? Milisalar ham kechirib izn bersin qochishga, пожарный lar ish topmin kelsin ko'pik sochishga. Shunday zamon keldimi? Noskashlar ham yig'ilib o'tkazsin mashvaratin, tushuntirib bersinlar kayf qilar vaqti saatin. Shunday zamon keldimi? To'qchilik zamon bo'ldi. Shundatib hazm qiling, kashandalarni ham yig'ib sigaret bazm qiling. Shunday zamon keldimi? Mullalar ham bir chetda gap otmasdan tursinlar. Mayli qo'shilishmasa Coca-Cola ursinlar. Shunday zamon keldimi? Qilig'imizdan tarix mozorlar yonayotir. Tarozini sindirdik, bozorlar yonayotir. Shunday zamon keldimi? Ertasi bosh og'riqqa ayron bazm qilg'aymiz. Shunda sal kalla ishlab tinchlik qadrini bilgaymiz. Shunday zamon keldimi? Ey bolam ey, somonni yig'ishtirish kerak. Shunday zamon keldi hozir. Bo'ldi, bo'ldi, Isa.